Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Xudo xolasa mana stanogimiz Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumaniga qarab jo'natilyapti. Stanogimizda hozir silva bukish jarayonlarini ko'rsatib beryapti. Silva bukish jarayoni xullas yakalik nasotkada bukilyapti. Yetan gidin. Bu yetan gidin. Yetan gidin. Bu yetan gidin. Bu yetan gidin. Belgilangi razmer bo'ladi stanokda. Oboratlarni endi belgilayapti. Xullas, silvani o'zi qo'ygan. Ikkinchi tomonini kirgizyapti. Stanogimizda obshi komplektlarni tushuntirib o'taman. Endi buni video davomida imkon boricha qo'yib o'tishga harakat qilaman. Xullas, bu yerdagi stanogimizda bunda deko, kreslo, deko divan holati, deko komfort, Milano stullarini, orqa ko'rinishlarini bukishimizga mo'ljallangan bo'lsa, ikkinchi nasadkamiz bo'lsa, ikkinchi nasadkamizda dekoning o'rindiq holatini chiqarishga mo'ljallangan. 180 gradus, 180 santimetr yozilgan razmerlarimizda xullas prokatni stulimiz bor. Prokatni stul chiqarsa bo'ladi. Undan tashqari biz o'zimiz nomini topolmaganimiz uchun uni ham rasmini qo'yib ko'rsataman uni ham, xudo xolasa. O'sha stulimizni ham chiqarsa bo'ladi. Yana xontaxta oddiy stol stullarimizda xontaxta ko'rinishlarini chiqarsak bo'ladi. Bu yerda keyin yana komplektda prokatni stul degan, prokatni stul o'sha hozir rasm davomida qo'yib beraman ham. Yangicha model tayyorlaganmiz. Bu yangi modelimiz chiqaradigan nimasi? Xullas, dekoning oyoq qismi. Qolgan Milano deko fasonlari uchun o'rindiq o'rindiqni chiqaradigan tarafdori. Xullas, 2x2 profilni sotganimizda Turon stoli, Turondan tashqari lola fasoniga o'xshash 2x2 profildan ishlangan stol-stullar ishlab chiqarsa bo'ladi. Yonidagi nasadkamizda lola fasoni va shunga o'xshash boshqa barcha turdagi stol-stullarni o'sha nasadkamiz bilan burib chiqarsa bo'ladi. Xullas, Silvaning juplik nasadkasida bukishda davom etyapti. Xo'sh, qadrli do'stlar, bu yerda hozir 1.5 ga 1.5 profil nasadkamiz bo'lardi. Buni hozir silva bukish jarayonida xalaqit berganligini hisobiga olib qo'yishgan. Bu yerda razmer atmetkalarimiz turibdi. Patinka teradigan pastavka, детский stul, lola stulni ichki abzor uzori, xullas, lolaga ketadigan mahsulotlar barchasi yozilgan ekan. Bu yerda endi sizlarga 30lik nasadkamiz bilan ko'rsatsak, hozir silvani yakkalik nasadkasi ish faoliyati tugaganligi uchun mashinaga sig'maydi deb yechib qo'yishyapti, xullas. Bu yerda xullas Milano fasonining birinchi obroti, Milano fasonining ikkinchi obroti, Milano fasonining uchinchi obrotlari i mana bu yerda nasadkamizga ham yozilgan. To'liq yozilmagan bo'lsa ham Milano 1, 2 deb mana shunaqa obrotlari belgilab ko'rsatilgan xullas. Yana ham tushunarliroq bo'lish uchun o'sha qisqacha M1, M2, M3 qilib yozilgan, Cristo, Deco deb bosh harflarni o'zi yozilgan xullas. Bu yerda kreslo fasonimiz odatiy boshqa joylarda bankovi stul deyishi mumkin, har xil nomlanadi endi. Orqasi zamogli stul deyishi mumkin, shunaqa modellarda, shu modelda ishlab chiqarishga mo'ljallangan razmerlarimiz. Eng oson bitadigan stullarimizdan shu kreslo fasoni. Bu yerda kreslo fasoniga 250 cm, 236 cm. Deko fasonimiz uchun esa 255 cm razmerlar ketadi. Xullas, bu yerda hozir jinday o'zgartirish kiritilgan. Xullas, 4x2 profil qo'shilgan. Silva nasadkasi yechiladi, o'rniga 4x2 profil nasadka qo'yiladi. Shundan 4x2 profillarni ishlab chiqarsa bo'ladigan modellarni qo'yamiz buni ham, xudo xolasa. Rasm ko'rinishda qo'yamiz. Xullas, bu yerda bukilish obzorlari, obrotlari ko'rsatilgan. Xullas, nasadkalari ham bu yoqda. Buni ham bukish jarayonlarini ham bir qator ko'rsatib o'tay. Materialimiz 1.7 stenkadan foydalanayotganligini hisobiga ozgina bukish jarayoni qiyinroq bo'ladi o'shani hisobiga. Endi ish jarayoni sal tezroq bo'lsin degan maqsadda 2 kishilab bukyapti. Xullas, bu yerda o'sha qo'shimcha nasadkalarimizdan Silvaning yakkalik nasadkasini yechib qo'ydi hozir. 4x2 profil nasadkasi. Xo'sh, 1.5 ga 1.5 profil nasadka, keyin 4x2larda kalsa o'qib chiqarish uchun nasadkalarni qo'shib berilyapti. Xullas, qo'shimcha berayotgan narsalarimizda endi bu yerda
Hali svalkada turgan musorlarga o'xshab turibdi, lekin bu hammasi bukilgan ekzemplyarlar, stolstullarimiz, obrazlar ko'rinishlari, xullas. Bu yerda odatiy lola fasoni uchun berilayotgan qolipimiz. Buni ham 2x2 profildan ham 20 lik turbadan ham ishlasa bo'ladi. Bitta qolip ikkalasiga ham ishlanaveradi. Bu yerdagisi esa deko fasonining qolipi, deko fasonining qolipi. Bukilgan ekzemplyarlar, e Milano fasonining qolipi. Dekoning yoqa simlik sim teradigan nimasini qolipi, xontaxtani oyoqlarini yassi qiladigan qolipimiz. Xontaxta teradigan qolipimiz ham bor edi, lekin hozir bu yerga olib kelmayapti. Xontaxtanikini hozir ko'rsataman, sizlarga qanday holatda chiqadi. Xontaxtaning qolipi mana shu ko'rinishda bo'ladi, xullas. Bu yerda aralashyapti ekan. Bitgan stanoklarimizda bükülgen detallarını hemen özünün üstüge koyadı. Sebabı hani bundan çıkan mahsulat başka stanokka doğru kemiydi. Oşanak sahibi. Hullas, ne desem buladı. Bu özümüzü işletken kiçkine stanokçamız. Bizge fakat tokuma stosuları işlep çıkarış için gerek buladı halas. Bunda başka modellerden kollab göremiz digen mahsatta. Yuvanı gömünakı koşumçalarda kılıp özümüzce yenge modeller kritik hareket kıyemiz. Lekin doğrusu gep böyle kol tekme yaptı doğrusu. Yangi modellar qo'shishga. Xullas, zakaz bo'yicha mana bunaqangi qolib tayyorlab berishadi. Yoqa qolib bu. Buni adenni shu holatda o'zingiz yasab olsangiz ham bo'ladi, lekin bu yerda endi mutaxassislarni qo'ldan chiqayotganligini hisobiga razmerlari to'g'ri bo'lib chiqadi. Dekoning o'zini qolibi mana shu odatiy qolibga ozgina o'zgartirish kiritib, bular o'zlariga qulaylik qilgan xolos. Qotatda teradigan qolibimizni oyog'iga noska qo'yib olgan xolos, faqatgina qo'shimcha qilib, shuning ustida yig'ish qulayroq, odam engashib ishlamaydi, tikka turgan holatda ishlaveradi. Bu yerdagi bu stulchigimizda endi dekoning yig'ilgan holatini hali pishirish jarayoni bo'ladi unda. Bu yerda o'sha xontaxtaning razmerlari keltirib qo'yilgan. Xullas, kichkina modeldagi xontaxtalarimiz 4 kishilik, 6 kishilik bo'lib tayyorlanadi. Xullas, razmerlari tayyor turibdi buni. Faqat shunga qo'yib turib yig'sa bo'ldi. Shunaqa qilingan. Xullas, mana silvamiz bitdi. Silva pomagatil qo'shimchamiz bor o'zi. Silvani bukilgan holati hozir. Hozir bukishga maqsadlardan shu. Endi xullas, stanogimizni yuklaymiz. Xullas, stanogni yuklab oldik. Yuklash jarayonini video qilmadim, xullas. Qo'yilgan narsalarni qaytadan tushirilgan narsalarni qaytadan tagiga solish kerak. Bu yerda to'liqroq ma'lumot berdim deb o'ylayman. Xudo xolasa hozir endi akamizga xullas qog'ozchasini berishimiz kerak bo'ladi. Qog'ozchasini bersak, yondastirchasini bersak, xullas qo'llama kitobchasini shu bilan yakuniga yetadi. Qadrli do'stlar, biz manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'i Mo'ljar orientirimiz 3-chi maktabning ichida. Xullas, maktabga kirish uchun endi biz Angirchoq yo'li deyiladi, svetofor tushgan yo'l boshiga katta yo'lda svetofor bor. Svetofordan Yangi qo'rg'ondan kelishda chap tarafga qarab kiriladi. Uch ko'prik tarafdan kelishda bo'lsa, o'ng tarafga qarab kiriladi. Xullas, uch ko'prikdan kelayotgan odam o'sha svetoforimizdan taxminan bir 50 metrlar o'tib o'ng qo'lga kirilsa, shunda to'g'ri biz manzilimizga kirib kelsa bo'ladi. Agar mavoda Yangi qo'rg'ondan kirib kelayotgan odam bo'lsa, 50 metrlar yetmasdan taxminan o'sha bir o'ng qo'l tomonda moyka keladi, chap qo'l tomonda kirgan Oroliq ko'chamiz bor, shu ko'chada kirib kelsa bo'ladi. Bu yerda mana mana shunaqangi ishlab chiqarishimiz tunika fon stanoklari va stol stanoklari. Xullas, stol-stullarda stanoklardan har xil modellari bor. Buyurtmaga qarab yasaladi xullas. Faqat to'qimalikda o'zi deydigan bo'lsa kichkina stanoklarimiz. Agar uni ham buni ham chiqaradigan bo'lsa katta stanogimiz. Xullas, stanoklarni keyin zakaz bo'yicha tayyorlab beriladi holati. Misol uchun kelishilgan holatda nasadkalari ko'paygan sari narxlarimiz qimmatlashib boradi bizda. Xudo xolosa bundan keyingi videolarda ham kuzatib turing, foydali video bo'ladi degan umiddaman. Xullas, qo'ldan kelgancha yana ham kengroq yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Dilmurod Xolovonov bo'ldi. Manzillarimiz yana bir bor eslatib o'tdim. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'i mo'ljal orientirimiz 3-chi maktabning o'zida. 3-chi maktab
Endi hozir qorong'ligini hisobiga maktab ko'rinmay turgan bo'lishi mumkin, lekin biz maktabni bir burchak joyida masalan. E'tiborlaringiz uchun rahmat, kanaldan uzoqlashmanglar. Yangi mehmonlar bo'lsa, obuna tugmalarini bosib, videolar yoqqan bo'lsa, like tugmalarini bosib, xudo xohlasa unutmaysiz. Rahmat hammaga e'tiboringiz uchun. Bizim stanoklarimiz hali ham mana yo'llarda tayyorlanyapti, davom etyapti. Kichkina stanoklarimiz, ularga katta stanoklarimiz. Markazdan tayyorlashyapti o'zimizga. Tarafta bitgan stanoklarimiz, zakazga bu o'zimizning stanok. Bu ham stanoklarimizdan bittasi, bu yerda ham bitgan stanoklarimiz var.